O'zbekiston xalq shoirasi Zulfiya Isroilova 1935-yilning 1-martida Toshkent shahrida tavallud topgan. Xalqimiz orasida sevimli va barchaga yod bo'lib ketgan Hijron kunlarida, O'g'lim sira bo'lmaydi urush, Visol, Yillar yillar kabi ko'plab she'r va dostonlar muallifi. Shuningdek, Mushoira, Uni Farhod der edilar kabi yirik asarlari bilan mashhur. Jahon adabiyotlarining ko'pgina namunalarini mahorat bilan o'zbek tiliga tarjima qilgan. Zulfiya xonim 1996-yilning 1-avgustida 81 yoshida vafot etgan. O'tdi oylar g'am bilan oqib, dil topmadi zarra tasallo. Firoqingda qoldim tutaqib, ne baloga etding mubtalo. Ko'z ochgani qo'ymaydi alam, boshim qo'ysam kuydirar bolish. Yupatolmas kitob va qalam, misralarim ko'tarar nolish. Tog'day bor deb bilgan yuragim, qush boshicha qolmadi chog'i. G'amni yengarman deganim sari, yana ortar alami dog'i. Erib ketmagandim sevgingdan, bo'lmaslik uchun baxtimdan judo. Birga qolish uchun sen bilan, kuyamanu bo'lmayman ado.